Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, sog'misizlar, salomatmisizlar, yaxshi yuribsizlarmi, tinchmisizlar, omonmisizlar, ishsizlar. 4 yil trend YouTube, Instagram kanallarini ashaddiy obunachilarini ishsizlar. Issiqlar bilan charchamasdan yaxshi yuribsizlarmi? Issiqlar zo'r bo'lib turibmi? Bugun 2 avgust sanasi 2026 yil, haftani bozor kuni. 4 yil mashina bozoriga keldik. Bir qator, xudo xohlasa, kichkina обзор chalarimizni chiroylatib, ajablatib ishlab beramiz. Sizlardan shu har doimgidek qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, kommentariy, ijobiy fikrlaringizni bang'ilab yozib tashlab berasizlar. 4 yil tumanida taksi 1228 xizmatidan faoliyatidan foydalanishlaringizni so'raymiz. Ajoyib. Hozirda komfort va chiroyli, bir-birini yaxshi mashinalarni qo'yib qo'yibdi. Ekonom tariflari ham bor. Manzilingizga bexavotir yetib olishingiz mumkin. Так, xo'p, o'tgan bozorda bozorlarni ko'rdik, bir qator mashin tushirdik съёмка, lekin oldi sotdi ishlab turgan odamni ko'rmadik. Qani bu bozor tomosha qilamiz, xudo xohlasa. Mashina hozir bozorimizda kam ekan. Qo'ldan kelgancha, xudo xohlasa, chiroyli, ajoyib etib loyihalar ishlab berishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Qo'llab-quvvatlab turaversizlar, boshladik kelasi. Cobalt mashinamiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan, oq цвет da. Neni mashina bog'a? Берни. Bernin mashina. Краска si bormi? Краски екі yerinde пятно краска сы бар. Екі. Ikki yerinde пятно краска, ichini o'tmaydi. Ооба, tekshirtirib olaveradi. 2020. Naming? Narxi necha so'm buni? Narxi 105 aytilib tur. 105. Kelishim bormi buni? Ооба. Договор, kredit, ikkilamchi, barter, sarter. Kredit bor, kredit bor. Kredit bor. Договор yo'q lekin. Договор yo'q. Ozroq bir oy, yarim oy yetmagan. Mashina o'zingizdan tuzda. Ооба. Motor ochilgan. Ya, motor ochilmagan. Klapanlar tuzilganmi? Yo'q, klapan tuzilmagan. Klapanlar tuzilmagan. 119 ming yurib turibdi. 95 ga bitami mashina naqd pul bilan chiqqan odam? Yo'q, 100 bo'lsa bitadi. 100 mashina so'ralgan, 100 ga so'ralgan, ha? Yo'q, yaqin, shunga 100 ga yaqin so'rab. Ha, 100 ga asa shunda qarang, bermaysa berishingiz mumkinmi? Naqd pul bilan. Endi ko'ramiz, xudo xohlasa. Telefon nomeringizni ayting qani. Chiqarib ko'ryapmiz-ku bozorga. Ne? 94 dan 595 0015. 0015. Bu birinchi bozor hali, ha? Ооба, birinchi bozor. Narsa краска sini yerida dedingizmi buni? Ana oldingi o'ng yoq крылья bor, orqangi крылья bor. Ha. Bo'ldi, ketdik. Mashinani bir qator ko'rib berdik. Isob, ajoyib bolalar законный. Tirs tirs etib berasan yana. Evakor poliklar tashalgan, ajoyib 120 ming, 121 ming пробег. Bir dana чехол ekamiz ekan bu mashinani. Ajoyib yana. Bernini mashina. Если agar оформление sidan qarashib yordam etib biladi. Naqd pul bilan shunda 100 netmayan berishi mumkin. Bermayan ekanlar. So'rab ko'raverasizlar. Assalomu alaykum. Nexia 2 мокрый цвет. Yili necha raqami buni? 14. 2014 yil ishlab chiqarilgan. Краска si nerede bak buni? Краски bir eshik. Bir kaç eshik? Arka eshikda bor. Ichini o'tmaganmi? Yo'q, yuzini sepilgan. Yuzini sepilgan. Motor tuzilgan. Yo'q. Ochilmagan hali, ha? Ochilmagan, 90 ming. Ochilmagan. 90 ming пробег da. Hisob. 4 yil mashinami bu? Narxi necha so'm bunaqa? 55 ming. 55 million. Bozor so'radimi? Yo'q hali. So'ramadi hali. Bu birinchi bozor hali, ha? Hisob. Narxi necha so'm? Shu 55 million deb turibsizmi? Barter, kredit, ikkilamchi bormi bunga? Naqd puli. Telefon nomeringizni ayting qani? 90lik 263 57 27. 93 90lik dedingiz, ha? 90lik 90lik 263 263 57 27. Telefon adresini mashina tikkasi. Mashin ajoyib bo'lib turibdi yine. Poliklari bor ekan ajoyib. Hisob 90 ming пробег turibdi. Mana bir чехол ekanmiz ajoyib deb. Metan nechalik bundaqa? Metan 90lik ekan. Ajoyib. Telefon nomerlarini aytdik. Cobalt aka. Yili necha buni? 2024. 2024. 4 yil mashinami bu? Yo'q, Kalinin. Kalinin mashina. 50 qiladi. Пробег necha bunda? 45. Краска si nerede baqa? Hech yerinde yo'q. Hech yerinde yo'q. Tekshirib ko'rib olamiz. Hisob. Mashina Motorini ham ключ deganini ko'rib olamiz. Motorni ham ochilmagan, ключ demayan hali. Yo'q, hech yerinde degan. Mashin bozor necha so'radi buni? Ha, so'ragan yo'q. Necha so'mda turibsiz buni? 140 deb qildim. 140 deb. Hop. Yili necha dedingiz buni? 2024. 2024 140 sal qimmatroq emasmi aka? Endi baho bozor Naqd pul bilan kelsalar 30 ta bitami? Bitadi. Bitadi, ha? Iso, yetadi. Так, ikkilamchi barter kreditlari bormi? Berasiz. Yo'q, berasiz, ha? Klient avval kelishadigan bo'lsa berasiz. Telefon nomeringizni ayting qani? 97'den 97'lik. 88 95 91. Aynan. Agar mashina tikkatadigan bo'lsa, ko'ngillaringizda telefon etasizlar. Kraska hech yerida yo'q dedilar. Endi ballonlar ham dum bir ajoyib состояние da turibdi ekan. Polo Linoleum чехол va 44 500, ina avtomat коробка si ajoyib bo'lib turibdi ina. Kolonkasini сетка si ham qo'yilgan. Metan nechalik qo'yilgan bunga, usta? Benzinda turgan mashina. Benzinda turibdi ekan. Buni оформления sini yo bo'lmasa оформление bo'lmagan bo'lsa, metanni yordam etib bilasizmi? Beradi. Metandan lyuks konkret. Брат, вообще tanti konkret ekan. Qarang, qiziqini qarang. Agar shunday законный olishtirib beradigan bo'lsangiz, tashkildan 1 million aytib bilasizmi? Men uchun. Bu qayting. Tashkildan 1 million bor. Telefon etsanglar, nomerlarini aytdik. Matiz mashinamiz. Oq цвет da, yili necha raqami? 18. 2018 ishlab chiqarilgan. Краска nima baqa buni? Краска родной. Родной. Bu nima ya, S7 mi, nima bir narsa, ya, bu простой mi? Berilgan. Ha, shumi shu? Ha. Narxi necha so'm buni? Narxi 40 million. 40 million. Bozor so'radim buni. Bu hal birinchi chiqdi. Ha, bu birinchi bozori. 4 yillik mashina. Ha. Kelishuv bormi buni? 40 million. Ustunda kelishamiz. Ustunda kelishamiz. Naqd sotiladi. Naqd sotiladi. Barter terib. Naqd 35 million kapota tashlasa berasizmi? So'ylashamiz. Shuncha pul lekin u. Ustidan kelib telefon pul bilan kelgan odam bo'lsa so'ylashamiz. Ha, bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting. 94 145 87 00. 87 00. Telefon etsalar, tikkatadigan bo'lsa Matiz 35 million beradi, mashinani oladi. Birinchidan qarang, bir qiziqini aytib beraman, aziza, mashinani kelishgandan keyin ham 1 million tashkil pul qaytib berasiz. Tashkil puli berasiz. Agar naqd bilan keladigan obunachi bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa. Xudo xohlasa. Aynan. Ko'ndirdik. Telefon nomeringizni aytdikmi? 94 145 87 00. Ana, telefon etsalar, mashina tikkatsa, endi mashinani bir qarab ko'ramiz. Poliklari bor. Mashina 122 ming yurib turibdi. Aytdi, shunday degan vaqtlarimiz ham bo'ladi deydi-ku. Metan ham bor ekan, как положено. Mashinani краска si toza dedi, участковой larga berilgan mashinalardan. Hisob. Spark mashinamiz. Nechanchi yillarda ag'a bu? 2012. 2012 yil ishlab chiqarilgan. Краска si nerede baqa buni? Rul taraf orqa eshikda bor. Rul taraf orqa eshikda, пассажирский da, ha? Ha. Hı. Ichidan o'tmayapmi? Yo'q, Motor ochilganmi? Motor yo'q, Ochilma. avtolamaydi. Avtolam yemaydi. Bozorcha so'radim bunaqa. Bozorga so'ramadi hali, endi hozir keldik. Jo'rayar do'stlar ham so'ramadimi hech? So'radi. Necha so'radilar? 42 ga chiqdilar. Siz bermadingiz. Yo'q. Deydi necha? Bitta ko'tarilsa berajekmiz narichi. Qarang, bozor so'rasa, bugun o'tmasa, misol uchun shu bermayingiz berasizmi obunachilar chiqsa? Xudo xolasa. Yo'q, bitta Sal qiyroq, ha? Ozgina g'ana. Ozroq bor ustunda. Ozroq bor ustunda. Hisob. Telefon nomeringizni ayting qani? 90 bilan 90 bilan 724 11 00. 11:00. Telefon etasizlar, mashina agar tikkatadigan bo'lsa ko'ngillaringga telefon etib olishlaringiz mumkin. Shunga butun основной hisob. Linoleum, полик, чехол hamma yoqlari ajoyib bo'lib turibdi yine. Endi. Konkret. Metan nechalik bundaqa? 65. Metan 65lik. Dikkatsa agar stoplar ham песочный qo'yilgan. Ha, американский midi bu? Stopi nima deyiladi o'zi bu? Man to'g'risi tamom tushunaman. Bilib yotmaysiz, ha? Ova. Bo'ldi, tamom. Olgan odam bilaveradi. Qimmat. Cobalt mashinamiz oq цвет da, yili necha ag'a buni? 2025. 2025 Midnight, ha? Yurgan ava metani bor, nomeri bor. Birinchi nomer ham bor. Ava. Iso. Bizam zadda mashin генеральный pendan 3 yillik chiqadi. Ava. Bozor necha so'm so'radi buni? Bozor so'rab turib hali hozir keldik. Narxi necha so'm buni o'zi? 148 dan. 148 dan kelishadi. Ikkilamchi kredit, barter hammasi bor. Yo'q, hammasi bor. Bor, ha? Ava. Mashina 4 yilniki. 4 yillik mashin. Telefon nomeringizni ayting qani? 97 bilan 660 06 36. Hali o'zi o'tgan yili chiqqan mashina bo'lsa, краска sini achish shart emas, ham chiqqan buni? 100% tekshirtirib. 100%. Telefon nomerini aytdik. Qani, mashinani bir ko'rib aytgan, ajoyib bo'lsa. Yuraklaringga tiqqatadigan bo'lsa, teleferizlar evakor poliklari bor. 9300 пробег da turibdi yana mashina. Ajoyib. Polik tashlab berasizlar, ana. Bir чехол kiyizib bersangizlar. Kelsak beramiz zo'rimdan bo'lsa. Yo'q, sizga olib bermang чехол ni. Sizda boshqa bir taklif bor. Ava. Agar mashina kelishadigan bo'lsangiz, законный bahosida hozir bir 148 ta deysizmi? Ava. 39 ga bitan mashina naqd pul bilan. Yo'q. Qarang, naqd pul bilan. Hang? Kelaversalar 39 ga bitmaydi, 40 ta arenda bitadi. Kelishgan pulingizdan 1 million tashkil pul qaytib berasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldimi? Bo'ldi. Hisob yana. Telefon etsanglar, agar mashina tiqqatadigan bo'lsa, tashkillangan 1 million qaytib beradi. Bizda savdolanish ko'p turibdi. Молодец. Spark mashinamiz. 2021 yil. 2021 yil Oxfordda 71 ming пробег. Motor ochilganmi? Umuman kirishdi. Kraska nerede bor? Klassik kapot yüzünden bu. O'sha oldingi kapotni yuzunda bor. Başka Молодец. 4 yillik mashina. Молодец. O'zida tuzda. Hisob ketadi. Bozorni necha so'radimi? 90'dan gelişemiz elinde geldik bu kadar. Ha, 90dan kelishamiz. O'zi yili necha edi buni? 21. 21 90dan kelishamiz. Shunda ozgina bor dedi. Var. Bormi ozgina? Necha? Gelişemiz soruyor herhalde bu pazar. Men so'rasam hozir urib deb chiqarib tashlaysanmi? Yok yok. Ha. Soruyor. Benim adam pazar bu. Bozor bu. 80 üzerinde naqd pul biladimi? Naqdda? 86'ga çık. Yo'q, endi kredit, barter, yani Yo'q, yo'q, bo'lmasa kredit, ikkilamchilagan narsalar bo'ladi, lekin naqd pula. Yok avtokreditten biz bunu yapkan naliş hesap bu. 2 gün içinde pulunu çıkarıp alalım. Ava. Xo'p, Kredite soradılar 86'ga vermedim. 86 Özü olsa veremem şu 86. 85. 86. 86 bo'lgan bilan 1 million tashkil pul berish kerak bo'ladi-da. Rozi bo'lasanmi shu yerni? Gelişemiz. 1 million tashkil pul berilishi kerak o'rtada qiziqi. Obunachilar ertaga bayram aytishi kerak mashina olgandan keyin. Geleversen kan gelişemiz. Оформление sini yordam bo'lishi kerak ozgina. Tamam. Yetdik mashinani bir краска sini ko'rdik hamma yerni. Ajoyib. Endi tushirib ini diskalar ham законный deb qo'yibdi ekanlar buni. Bu yashil salon. Ini polika tashalgan. Ajoyib bo'lib turibdi. Yashil kombinatsiya etilgan hamma yerine. Polika linonumi, havo дорожка si. Metan 65. Paket toza qo'ydirilgan ekan metani. Tikkasiga mashin ko'ngillarga. Telefon etib. Benzin yürüp duruverdi bunu. Buni tonirovkasi qachon ekan buni? Son saçta urgan. Ha, bu so'ngsiz mı? Bunga so'zlamaymi ko'chada? Ha, bunga so'zlamaydi ekan. Bir kadrda ikki Damas uramiz xudo xohlasa. Ikkisi ham 22. 22. Краска si qaysinda bor? Ba meyda şuyda. Mayda chuydasi ishlangan. Bende ba teşekkür bola verdiler ustalarına doğrusu. Ha. Motorlar ochilma. Yok motor. Ikkisiniki ham Açılmadı. ochilma. Yok, Endi dum, dum, dum. İnan bu remont boldu, bu açılmadı. ha, bir remont bo'lgan, uzr so'rayman shu yerda. Bir remont bo'lgan, bu ochilmagan, Ochilmagan. toza. Ikkisi ham nomeri bor-ku. Ba hemen öyle. Avtokreditde 6,5-7 milyon so'mdan ham chiqadi. Oylik to'lansa 2 million so'mdan плюс минус gap. Narxlari nechasi o'zi qiziqi? 55 million so'mdan. 55 million so'mdan. Naqd pul 50 ga bitanmi? Kelishamiz, kelaveramiz. Kelishamiz, ha? Bular ham ustida tashkildan 1 million so'm puli bor. Kelishamiz. Nomerini aytib bering. 93 494 11 13. 11 13. Agar mashinalar yuraklaringizga tiqqatadigan bo'lsa, xudo xohlasa telefon etib turib shunday minib ketishingiz mumkin. Mashina 4 yilda bo'ladi, ha? Balonlar ajoyib bo'lib turibdi, xudo xohlasa. Чехол lari, poliklinomlari bor. 74 ming пробег bilan Alikantarasi ishlangan. Bunda kolonkalar ham qo'yilgan ekan, ajoyib. Gap yo'q. Yaxshilab yuvilgandan keyin ajoyib bo'lib turibdi yana xudo xohlasa. Minish kerak bu mashinalarni xudo xohlasa. И belki Damasdan bir ko'rsatib o'tib ketamiz shu botda. O, bundan ham yashil kombinatsiya deb ishlangan yana ajoyib. Buni ham потолок lari законный deb ishlangan yana. Hisob yetadi, minish kerak bu Damaslarni. Yana. Telefon etasizlar, mashinalar yuraklarga tiqqatadigan bo'lsa, urib berasizlar. Assalomu alaykum. Cobalt mashinamiz, ha? Oq цвет da nechanchi yil ekan bu? 2020. 2020. Mexanik. Mexanik коробка. Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Motor ochilmagan. Yo'q, ochilmagan. Пробег chi? 66 ming. 66 ming. Metan поколение. Metan поколение, краска si. Родной. 100%. Tekshirtirib olaveradi. Narxicha so'mmi? Narxi 116 million, kelishib beraman. 116 million. So'radilarmi buni? Hozir so'rab turibdi. Necha so'radi? 10 10 ga chiqib turibdi hozircha. 10 ga. Ha, 110 ga. Bermadingiz. Yo'q. Mabodo telefon etsalar naqd pul bilan berasizlarmi shuni? 1-2 so'm chiqsa beramiz. Shu o'zini-da. Ha. Bo'ldi. Ikkilamchisi kredit barteri bormi? Bo'ladi, gaplashamiz. Ular gaplashiladi, ha? Ha. Telefon nomeringizni ayting qani. Telefon nomeri 97 dan 033 44 77. Telefon etasalar, mashina agar tikka ketadigan bo'lsa, xudo xohlasa minishlaringiz mumkin. Mashina ajoyib bo'lib turibdi, yana poliklari bor. Свежий bo'lib turibdi ekan yana. Yana 2020 dedilar. 20 da desang? 20. Hisob. Telefon etasizlar, mashina tikka ketadigan bo'lsa, xudo xohlasa urib berasizlar. Savdongiz bersin. 24. 17 ming пробег. Шумки, yumshoq balon, magnitofon, monitor. Шумки потолок ga urib qo'ysin. Ha, потолок dan. Hamma yeri. Eshiklardan bor. Ha. Hisob ketadi. Salonni bir ko'ring ichini. Xo'p. Monitorlari bor. Обшивка lar, чехол lar yaxshi qo'yilgan. Egadan mashina. Egadan. Ha, boshqa mashinalar. Bu пробег chi? 17 ming aka. 17 ming. 4 kunli mashina. Arjun X. Arjun X mashina. Mashinalari chechenda o'zlari olib chiqadi. Yaxshi qarang, buni necha so'mda tursin buni? 80 million so'm bahasi kelishiladi. Kelishiladi. Hazrat minadan ne 17 ming пробег tayyor mashina. So'radilarmi buni? Yo'q, hozir girdim bozorga. Hozir girdingiz hali. Ha. Kelishimi necha so'mdan so'rasak ekan bu mashinani? Endi bahoni xalq chiqaradi-ku, xudo Ava. xohlasa. 74 milliondan naqd bo'la bitami? Telefon gaplashamiz. Telefonsda kelishasiz. Xudo xohlasa, ava. Telefon nomeringizni ayting. 95 dan 437 71 71. 71 71. Telefon etasizlar. Agar Maydonlarda WhatsApp, Telegram, Maxda bor. Shu nomerda. Ava. Yana telefon etasizlar, mashina mabodo tikkadadan bo'lsa, xudo xohlasa. Yana borlari, monitorlar ham bor. Chelada ish qilib 17 ming, 77 ming, yana потолок lar ishlangan. Ajoyib bo'lib kolonkalar ham qo'yilgan ekan. 13lik yumshoq 13lik yumshoq balonlari bilan. Eshikini moy qo'lda narsa-ku. 4 oy bo'ldi haydalmang turibdi. Ha, Egalar shuni yo'q. Telefon etasizlar, balon 65lik. Шумки. Шумки даже. Endi hamma yeri шумка ekan. Telefon etasizlar, nomerlarini aytdik yana. Cobalt mashinamiz oq цвет da 2019-yilda ishlab chiqarilgan mexanik коробка. Краска si bormi usta? Краска orqa krelda пятно bor. Arka krelda пятно si bor. Ichini o'tmagan. Yo'q, ichini o'tmagan. Ichini o'tmagan. Narxi necha so'm bunaqa? Mana 105 aytibmiz, yarashib beramiz. 105. Ava. Yili necha dedingiz? 19. 2019. 95 ga naqd bo'la bitami брат? Kelishamiz ustidagi klient kelsak. Qarang, shu kelishganingizdan ham 1 million tashkil pul qaytib berasiz. Endi xudo xohlasa, ava. Xudo xohlasa tashkilini Ava, endi bu tashkil baribir berish kerak-ku baribir. Ava. Salomat bo'ling. Так, telefon nomeringizni ayting bunga. 93 bilan 898 07 71. 0771 telefon etasizlar, mashinani bir qarab ko'rib. Motor ochilganmi, yo'qmi? Yo'q, motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Ana. Mashinani birgina chiroylisidan bir полик qo'yib bersangizlar, xudo xohlasa. Ajoyib bo'lib turibdi yana naqd. 4 balon toza. Расход yo'q. Расход i yo'q. Telefon etasizlar. Neyni mashina bu? Urganchli mashina. Urganchli mashina. Оформление sida nima bo'lmaymi buni? Yo'q, Muammo bo'lmaydi. Generalniy xohlasa oldin o'tirib beramiz. Hisob. Telefon etasizlardan mashina tikkasi savdolashib beraverasizlar. 2016 mashina. Nexia 2 mashinamiz oq цвет da 2016 yil ishlab chiqarilgan. Родной, bir yeridan tikka etgan краска si yo'q. Краска yo'q. Hech qanday ключ tegmagan mashina. Motor ochilmagan. Yo'q. Nerni mashina? 4 kunli mashina? Ha. 4 kunli mashina. Konditsionerlar ishlab turibdi. Ha. Расход Hisob. yo'q xullas. Пробег cha unda? Пробег 91 ming. 91 ming turibdi. Mashin bozor so'radim buni. Yo'q. Bu birinchi Hozir bozormi? Hozir keldingiz. Necha so'm narxi buni? 65 kelishamiz. Barter va bank 65. ishlab beramiz. Sal qimmatroq-ku. Endi mashina shu. Nima obunachilarmi? Obunachilarimizga qaytib beramiz. Ayting. Kelishamiz ustida. Chiroylatib. Ikkilamchi barter krediti bormi? Ha. Bor, ha? Va, va. Bankda ishlab beramiz. Necha dedingiz biz buni narxini? 65. 65, 60 million. Bo'lam. 60 million so'ralib turibdi mashina. So'radimi? Ha. Mabodo agar qarang, bir chiroyli vaziyat so'rab o'tib ketaman. Bugun o'tmasa shu pulni berib bilasizmi? Bermayingiz. Bugun. Chiqsalar shuncha pul bilan. Yo'q. Bizdan barter qilib. Telefon nomeringizni ayting. Mashina olsam bo'lmagan. Ha, bo'lmaganmi? Yo'q. Ha. 97'da. 349 97 77. Mashinani ko'ramiz. Hozir agar mashina tikkatsa, ko'ngillansa, xudo xohlasa. Ercha balon. Yetadi deydi-ku. Hisob issiqlarda konditsionerni qo'shib, ne deydi? Polikel, nima bor. Yana mashin ajoyib bo'lib turibdi. Законный bu kamerami, bu bir narsalar ham bor ekan buni. Ajoyib. Bu metan 90lik bunda qanchalik? 75lik. Ana. Ha, запаска si ham yana turibdi ekan, ajoyib. Mashina agar tikkatadigan bo'lsa, telefon turib so'rashaverasizlar. Cobalt mashinamiz nima цвет edi bu? Qarami bu? Qop qora цвет da. Yilnechadi buni? 2024. 2024-yilda ishlab chiqarilgan qora цвет da, краска si chiqmami? 100% toza. 100% toza. Motor ochilganmi? Yo'q. Ключ tegmagan. Hamma yeri toza. Ballonlari toza qo'yilgan. Paket qo'yib turibdi, поколение gazi bor. Led, pet hamma o'zlari tayyor. Пробег chi? 67 ming. 67 ming. Necha so'm buni narxi? 136. 136. Bozor so'radimmi? Yo'q hali. Ha, bu birinchi bozor. 137? 137 dedingizmi? 36. 100 yo'q, narxi. 136 deb turibdi. 136. So'rasam bo'ladimi? Nava? 28 bitami? Yo'q. Bitmaydi. 30 dan ziyodga tushib turibdi. 30 o'zini? Yo'q. U ham bitmaydi, ha? 130 dan ziyodga tushib turibdi. Aytib turibman, foydalanuvchi mana. Ha, foydalanuvchi ekanlar. Tamam. Так, Qaytib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 94 902 00 29. Mashina tikkatsa agar ko'ngilingizga olib minib berasizlar. Mashinani bir ko'rib beramiz. Archa balonmi? Archa balonmi bu? Archa balonlari bilan. Полик чехол lari bor, yana ajoyib bo'lib turibdi yana. 67 ming пробег da. Mashina законный. Kameralari bor. Metan, bormi bunda metan? Поколение законный turibdi. Buni asari shu nomeri chiroylagandan 10 ekandan оформление sida problema bo'lmaydimi? Muammosi yo'q. Notariusga pul sanab bersinlar. Bo'ldi, tamom. Telefon nomerlarini aytdikmi, telefon nomerini? Aytdik, telefon etasizlar, kelishib yoqsa diqqat berasizlar. Nexia 2 mashinamiz. Молочный цвет mi bu? 14-yil молочный цвет, metan bo'sh balon hamma narsalari bor. Yurgancha edi buni qancha? 200 230 ming. Ustaga gap yo'q, o'tavering. Sizga ruxsat. 45 million so'm. Краска si chiqmini? Краска si zanglar ishlangan. Zanglar ishlangan. 45 million. Baza so'radimmi? Yo'q, Jo'rar do'stana. So'rab turibdilar endi. Didimizda bormidir. Bormi debdi. Ava. Agar bugun mashina yurmay o'tmay qoladigan bo'lsa mabodo shu narxga berib bilasizmi? Chega. Telefon shu so'rag'anlar-ku, telefon so'ran bo'lsalar. Yo'q. Bermaysiz, 45 ni ustida kelishamiz hozir. 45 ustida Qistag'imiz kelasiz. yo'q. Ha, qistaq yo'q, ha? Ava. Mashina egadan. Arqayin sotamiz. Mashina egadan. Egadanmi? Yo foydalanuvchimi? Endi foydalanuvchimizdan ega bor qaytamiz biz. Ha, bo'ldi, tamom. Telefon nomerini ayting. 90lik 095 33 33. 33 33 telefon etasizlar, mashina agar tikkatadigan bo'lsa, 4 yillik mashinami bu? 4 yillik mashina. Доверенность beriladi. Oldin ham o'tirib beriladimi? Оформление si? Hech muammo. Agar mashinani kelishadigan bo'lsangizlar 1 million tashkil pul qaytib berasiz. Tashkil pulimi? Ava. Ustunda gaplashamiz. Qani bir ko'rik mashinani. Полики, линолеум, чехол hamma narsasi ajoyib bo'lib turibdi yana mashina. Законный. Olib minish kerak bo'lgan. Qop-qora тонировка qilib. Metani bor. Metan bor. 1.6lik motor, ha? Hisob. Savdongiz bersin. Nexia bir mashinamiz. Металлик цвет da. Yilncha ekanmi? 7. 2007 ishlab chiqarilgan. Краска si nechta ekanmi? Краска si yo'q, ishlarni almashtirganman. Hey. O'z tarafdan. Aryan tarafni ishga almashgan. Краска si shu yo'q yerida почти shu onni almashgan bo'lgan, ha? Ava. Motorni chiqmini? Motor aydın açılan Mehmet. 7 yılında açılan. Ava. 4 kun mashina. Na 4 yılında mashina. Narxi necha so'm buni? 35 aytib o'tiribman kelishlar. 35 dan kelishlarmi? Kelishlar, ava. Barter kredit ikkilamchisi bormi? Yo'q, uning ichida yo'q. Na. Naqd puli. Na, naqd. Naqd 30 ta bitami? Kelishsalar bilish. Egadanmi mashina? Ha, ega. Egadan. Так. 355 yurgan. Пробег 355 ming. 355. Так, qani mashinani bir qaraylik. Motori hamma yerdan Telefon javob. nomeringizni aytib bering. 50 776 66 11. Ana, mashina tikkatsa, ko'ngillaringizga tikkatadigan bo'lsa, ha, telefon qilib turib, kelishib olsangiz mumkin. Полики, чехол, линолеум lari bor. Endi чехол ni almashtirib bersak, bir xatar bo'lgani. Ajoyib. Metani bormi buni? Metani bor, 100lik. Yuzlik metanlari bor ekan. Tikkatsa, telefon qilib urib bersangiz mumkin. Egadan-da qiziq bu mashinalar. Matiz mashinamiz yilncha ekan buni? 15. 2015. Краска si bormi usta? Краска si yo'q. Yo'q. Motor ochilganmi? Motor ochilib 6000 kilometr yurib turibdi. Ha, пробег 6000 mi bu? Yo'q. Ha, ochilgandan keyin, ha? Ha, remontdan keyin, to'g'ri. Пробег 68 ming. Narxi necha so'm buni? Narx 40 million. 40 million. Yili necha dedingiz buni? 15 yil. 2015 bo'lsa 40 sal qimmatroq emasmi? Endi mashinada общем расход yo'q-da. Расход yo'q bunda. Shunday haydab ketadi. Ya taqchil ketmagan bu mashina. Nerni mashina bu? Bu 4 yil mashina. Bozorchi so'm so'radi buni. Bozor hozir 30 million so'rab turibdi. 30 million siz bermadingiz. Deytinchi. Biz shu 35 dan o'tsa beraman. 35 dan o'tsa berasizmi? Ikkilamchi barter kredit bormi bunga? Yo'q, shu naqd pul oladi. Naqd pul sotasiz. Naqd pul sal qimmatroqda 35 ni o'zini berasizmi? Naqdda. Naqd 35 ga beraman. Naqdda 35 ga berasiz. Tashkil puldan 1 million qaytib berasizmi? U olgan odam ham tashkil beradi endi. Shu ustidan Kelishasiz, a? kelaversa. Telefon nomeringizni ayting. 97 349 78 00. Telefon aytasizlar. Agar mashinani bir qadar ko'ramiz, ko'ngillarga tiqqatadigan bo'lsa. Endi munjiqlar ham bor ekan. Metonlar ham bor ekan. O, meton ham bor. Ajoyib. Telefon aytaverasizlar. Mashina tiqqatamiz. 65 lik meton, ha? 65 o. Endi. Savdongiz bersin. Nexia 3 mashinamiz oq цвет da. Yilini ekan og'a buni? 22. 2022 yil ishlab chiqarilgan. Metan hamma narsasi tayyor, signalizatsiya, shimjalasi, mashina расход i. Расход i yo'q. Mashina 4 yilniki. Hang? Ava, Краска si nechik? Родной. Родной. Narxi necha so'm bunaqa? 110 milliondan kelishamiz. 110 million. Bozor so'radimmi? So'rab turibdi, ava. So'rab turibdi, lekin deyda bormi debdilar. Ava. 110 milliondan so'rasak bo'ladimi bizlar? O'zine bitami naqd pul bilan? Naqdda. Undan baland so'rab turibdi. Baland so'rab qo'yibdilar, unga bermadingiz. Berishingiz mumkinmi shu o'zine? Klient telefon etsa. Yo'q. Bermaysiz, ha? Telefon nomeringizni ayting qani? 99 704 94 44. Краска si yo'q. Yo'q, tekshirtirib olaveradi. Mashinani bir ko'rib beramiz endi. 2022 yilning Nexia 3. Чехол lari kardinaldan qo'yilgan, mashinada monitorlari bor. Ajoyib bo'lib turibdi. Yana kolik, linoleum hamma joyi bor. Metan nechalik bunaqa? 80lik. 80lik поколение mi? Ava, поколение. Поколение metanlari bilan. Bu nomerida qolish iloji bormi yo'qmi buni? Yo'q. Yo'q, ha? Iloji yo'q. Bu ya'ni auksion nomeri chiqa bu? Ava. Auksion nomeri ekan bu. Gentra mashinamiz oq цвет da. Yili necha ekan og'a buni? 23. 23. 4 yil mashinami bu? Ava. Краска si nechik buni? Краски родной. Aha. Motor ochilganmi buni? Yo'q, motor Motor bor, ochilmadi. ishlagan emas. Пробег chi? 20 ming yurib turibdi. Aha. Metan bor, Aha. salonlar poliklari bor, чехол kiyib berish kerak. Necha so'mda tursiz buni narxini? 115 kelishib beramiz. 115 dan kelishib so'radim bozor buni. Bozor har xil so'rab. O'zidanmiz 105 ga bitami? Yo'q. Egami bu, foydalanuvchimi? Foydalanuvchi. Foydalanuvchi. Necha bitadi? So'radilarmi o'zi buni? 115. Kelishib beramiz tirdik naqd bo'ladi. Ha, telefon nomeringizni ayting qani? 95lik 661 83 43. Ine, tikkasidan mashina ko'ngillarga telefon aytasizlar. Mashinani urib berasizlar. Краска si yo'q axir endi, ha? Родной. Yetadi deydi-ku. Poliklarimiz bor ekan. Чехол larimiz hali qo'yib успеть etilmagan. Magnitofoni bu антикварный chiqqan ekan. Bu magnitofonlar shunday chiqqan edi, ha? Metan nechalik bunda? Песочный parlari bilan. Nomer auksion emasmi bu? Auksion. Auksion nomeri, ha? Nomer qolishi iloji yo'q. Telefon aytaverasizlar, telefon nomerlarini aytdik. Nexia 3 mashinamiz yili 19. Oq цвет da 2019 yilda ishlab chiqarilgan. Пробег lar necha bunaqa? 100 oldu. 100 bo'ldi, ha? Tamam. Oho, hisob. Краска si nechik buni? Родной o'ziniki. 100%. 100%. Motor ochilganmi? Hech yerda kulish tegmadi. Motor ham ochilmagan hali. Hisob. Necha so'm buni narxi? Xudo xohlasa 90 kelishib beraman. 90. Tamam. Egami bu yo foydalanuvchimi? Ega o'zimniki. Ega. Tamam. Buni 90 desak, so'rallar bo'ldimi buni? Tamam. Necha chiqdi? 75 ga chiqdi, bir 80 ga chiqdi. Aha. 80 ga chiqqani berasizmi? 75 desam siz ham qiynalasiz hozirda. Yo'q. 75 desam qiynalasiz. Ava, Dim qiynalsak u bermayjak yeringiz-ku, ma'lum u. ava. Так, ikkilamchi barcha krediti bormi buni? Berib bilasizmi shunday narsalarni? Kredit. Ha, ikkilamchi kredit olib bu yoqda beradilar-ku. Shur beradigan bo'lsa beraman. Ha, shitir bersa 80 ga berasiz, короче, shunda. 80dan oshib beraman. Qarang, alasa tashkil pulidan 1 million qaytib berasiz, yaxshimi? Yaxshi. Olgan odam tashkil ham beradi sizni orqangizdan qayta. Так, telefon nomeringizni ayting qani. 97 789 47 05. Telefon etasiz, agar mashina tiq etadigan bo'lsa, ballonlar ham ajoyib bo'lib turibdi. Polik, linoleum, чехол, hamma yoq ajoyib bo'lib turibdi yana mashina. Свежий bo'lib. Telefon nomerlarini aytdik. Metani bor. Hisob. Telefon etaverasiz. 80lik ballonlari bor. Katta Cobalt savdosi bo'layotirmi mana? Cobaltimiz oq цвет da. Yili nechadi mana? Yili 19. Yili 2019 yil ishlab chiqarilgan. Motor osilganmi? Yo'q. Motor osilmadi. Klapan tuzildi. Klapan tuzilgan. Краска ichki ekan mana. Краска kapotda bor. Ha, shu yerda ozgina bor bo'lgan. Пятно da. Havo. Qirchilmaydi, yirtilmaydi, ne bo'lmaydi degan bor. Narxi necha so'm bunaqa? Bo'lsa beraman. 110 da. 110 bo'lsa? Kelishaman. Пробег cha bunda? Пробег. 16. Neni mashina bu? Namuna. Namunali mashina. 116ni yurtadi. 116 ni yurgan bo'lsa, bu o'zine kelsa bo'lmaydimi? Ha? O'zine kelsa bo'lmaydimi? 100 ni? Endi kelaversinlar qani. Kelaversin, ha? Jadala minib. Ikkilamchi barter kredit bormi? Yo'q, ha? Naqd. Naqd bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 88 321 61 62. Ene. Tek mashina. Telefon tashlagan mashinani ko'raverasizlar. Minaveradi u. Расход yo'q. Poliklari, чехол lari ajoyib bo'lib turibdi yana mashinamiz. 116 ming пробег da yana. Законный. Telefon to'g'risida. Ham shu monotekda ishlab keldik-da. Assalomu alaykum. Gentra mashinamiz qora цвет da. Yili necha ekan bunaqa? 2022 yil. Ya'ni katta bolalarniki bu? Nima, qaysi bola? Молодец. Краска nechik bunaqa? Gettin kirelida bor. Ichini o'tmagan, страшный emas. Narxi necha so'm buni? 135. Ikkilamchi barter kredit bormi buni? Farqi yo'q. Farqi yo'q. 4 jo'ni mashinami bu? Motor osilmanmi? Yo'q. Motor osilma. Metani bor. Metani bor. 84 ming пробег. Telefon nomeringizni bir aytib bering, mashinani keyin ko'rsatamiz. 88 88 561 71 00. 71 00. Ena mashina. Klapanlarim tuzilmagan. Молодец. Mashinani bir ko'ramiz endi, xudo xohlasa. Mashin yaxshi ekan. Hozir договор ni so'rab ko'ramiz. Arkasida poliklari yo'q ekan, aynan чехол i. Magnitofoni ajoyib. Мижиган lar ham bor. Avtomat коробка. Buni 35 dan so'radilarmi ustaga? Necha so'radilar buni? 28 ta berilmadi. Berilmadi. Bermayingiz berishingiz mumkinmi? Bermaysiz? 30 olsa beradi. 30 bo'lsa berasiz. Telefon nomerlaringizni aytdik. Agar mashina tikkada bo'lsa, telefon etasizlar. Так, Cobalt mashinamiz мокрый цвет da 2000 25. 2025. Bolalar bor. Lenta avtomat ketib turibdi. Programmalar urilib turibdi. Права ni bor. Birinchi nomeri. Tayyor mashina. Tayyor mashina, yur. Nomeri bor. Nomer bor. Права mi bu? Права. Пробег chi? Пробег 41 ming. 41 ming. Ha. Mashina narxi necha so'm? Bahosini 48 ga turibmiz. 48 ni o'zimi? 148. Yo'q, kelishadi. 148 mi? 148 million. Kelishadi u boqadan, aytadi u baqa. Shunda 40 ga bitami? Yo'q, 40 lar. Bitmaymi? Bozor necha so'radimi? Bozor hali so'ramadi hali. Hali so'ramadi. Bozori. Birinchi bozori. Bu ya'ni ikkilamchi barter krediti bormi? Bor. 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 Berilaveradi. Ha. Telefon nomeri ayting qani. 99 455 72 00. Xolasalar bu yoqda arzon raqi bor. Ha, bu arzon raqam bu. Qani arzon raqamni ko'raylik. 23 bu. Xo'sh. 23 yil. Пробег lari Пробег 78 ming. Bo'sh balon hali toza bosildi. Buni narxi necha? Краска kapotda bor. Ish kapotdami oldinda? Ha, Ichini o'tmayapmi kapotni страшно? Buni narxi necha? Buni bahosi 118 million. 118 million. Ha. So'radim buni? Yo'q. So'ramadilar, ha? Telefon nomeri aytgan bilan ikkisini bir. 99 455 72 00. Ana, telefon qaysi birisi tikkatsa, mashinalarni bir ko'rib oling. Midnight qora diskalari bilan evapor poyezdlari qo'yilgan, avtomatik korobka, 41 ming пробег bilan. Ha, bu narsalar yozibdi, endi ular emas, важный emas. Короче, bir Ha, bunda metan yo'q, ha? Bunda propan, bunda metan. Ha, bunda propan edi o. Polik, bunda чехол lar, bunda чехол yo'q edi. Magnitofonlari, pionerlari qo'yilgan, bir пробег, mashinalari ajoyib. Agar tiqqat odam bo'lsa, buniki metani bor ekan, avtomat. Zeb свет bu, ha? Ha, Zeus. Mashina tiqqat odam bo'lsa, telefon nomerini aytishingiz mumkin. Mana shu kapotdan boshqa yerdan краска yo'q edi axir. Ajoyib. Yana shunday etib, hurmatli bizning kuzatuvchilarimiz, bugungi mashina bozorining syomkalarini yakunladik. Ko'rib turganlaringizdek, oluvchi yo'q, oluvchi kam. Faqat shu savdo narx-navo ketib turibdi, lekin mashina sal yurmay turibdi. Kobaltlar yana mingan, Kobaltlar narxlarini bu prognoz bilan sal ko'tarilishi mumkin hali mashinalarimiz. Chunki уже Kobaltlara yana boshlandida, уже ehtiyojmi nima desak. Bizdan uzoqdan yaqindan kuzatib turgan obunachilarimizga rahmat deymiz. Layklar bilan qo'llab-quvvatlab, banglarga ijobiy fikrlar yozib tashlayverasizlar. Hammani ishlarini rivoj, hayotlarini sog'lik, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Shu bilan bugungi loyihalarimizni yakunlaymiz. Rahmat katta, sog' bo'linglar.